Dugona Matush. Matush. Voy tavba, dugona. Nima qildi? Popuging bosatirib qo'yibdimi? Hali yuksak cho'qqilarga cho'qqing yo'q, o'tog'im, senga cho'qqi qopdimi? Seni nariyog'ingdan berag'ing yaqin bo'lsa, cho'qqiga qo'tabarmi? Matush, dugona, блядь. Amingni chiqaradi dedimmi, dugon? O'sha vaqt men bilan dugona bo'lib yurganda, hozir ikkovimiz sikardik birga bu тайландский шмара ni. Блядь. Voy тайландский dugon. Boplabsan dugonam meni. O'zi men dugonamsan o'zi, тайландский шмара. Seni yaxshi ko'rardim o'zi. Zo'r qilib popigini pasaytirib qo'yibsan-ku cho'qqilarni. Hali cho'qqilarga chiqishim kerak. Abruzon, bahlim bo'ling. Vo, chichi bor. Chichi bor, ужас. Matush, dugona. Amingni ye. Mana shu qiz seni oxirgi qadam bosishing deb aytuvmidim. Aytuvmidim, kommentariy yozinglar. Meni gapim to'g'ri chiqdimi? Hali bu тайландский шмара sikib o'ynaydi devmidim? Deganmidim. Yoz baring.